narxi narxi bilan tanishib chiqamiz. 2013. 2013 ha? Narxi necha pul deyapsiz? 14500. Bu radno ya, kraskalar. Chotki. Ha, yangi da, hali uyi bilan. Bu yangi narx. 2013 yili. Yo, pasti yangi da. Qanaqa yoqilg'i bular? Salarka. Salarka ya. 2013 salarka. 14.5 dedingizmi? Nomeringizni ayting. Yozib qo'yamiz, 97 lar ayting. 320 44 47. Telefon qilatda sizga. Ana bemalol xaladenlar qilsa ham bo'ladi. Xohlagan ishda ishlatsangiz bo'ladi. Xaladenligi bor ekan o'sha tepada, konditsioner. Zapaska. Kiyani qanaqa siyoh rangi? Yukka, demak bu 5 kishilik o'rindiq. 5 kişilik orundak. Hoş. Aka yılını ayıtı var. Oğlu ön aka John. Pulu 12.000. Pulu 12.000, yılı 10. Yürgeni 280.000'de. Ha, gel yok. Ana kanak ne demek yürüyordu bu aka? Metan mı? Gaz da ha, metan. Metan gaz ha. O bir tane salarka yıkan da o şengi etik. Hayır, metan gaz da. Metan. Hayır, balonları yangi. Ama senin reklamı kıptayla ne ki? Metan gaz da tayyar avtomaşina. 12.000 de yaptınız aka. Yılı? Öyle. Aka rakamlarınızı ayıttınız. 93'lik. Aha, 93'lik. 3'te 3. 3'te 3. 2'te 4. 2'te 4. 34. 34. Rahmet aka, telefon kılattı sizge. Yani Kia yükkü mülcelden. Kia Bongo 3. Yaktonla geçin. Teltonla mı girerdi? Teltonla mı girerdi? Aka yılı bilen... Yili 2013. Narxi ne aytdi var? Narxi 15.000 deyapti, kelishtirildi. Kelishtiriladi, ha. Metan ekan bu? Ha, 2 ta 100 talik gaz balon bor. Orqa balon yangi, oldi 82. Yurganichi? Yurgani 85.000. Ha, shardimi? Telefon nomeringizni ayting aka. 97. Aha, ayting. 919 919 44 44 44 44. Oxiri ham 4 ta 1 qilib. Mana aziz do'stlar, Hyundai Porta avtomashinasi Kia'dan Hyundai'ga o'tdik. Bu ham xuddi shunaqa orqasidan muzlatkichi bor. Aka, buni yili nechchi? 2014. 2014 ha? Nech pul deyapsiz sizlar? 14000 deyamiz. Kelishtiriladi-ya? Kelishtirib beramiz. Bu qanaqa yoqilg'i? Dizel. Salarka. Majo ishlaydi xala. Orqasida xala deyniga, chotki ishlaydi. Telefon raqamlaringizni beringiz. 99 99lik ayting. 969 900 969 99 19 15 Hyundai Patriot mashinasi chotki hali. Tashqi ko'rinishidan ham ma'lum. Aka, yili necha buni? 12 yili. Qancha yurgan? Necha pul qilib berasiz? Kelsa bo'ladi-ya. Aha. Arqasi xaladenlik qilsa bo'ladi-ya buni? O'zi bor-a, ishlaydi-ya. Qancha yukka mo'ljallangan aka? O'zi bir tonna taxmin bo'lsak, 2.5 tonna bo'ladi. Nomeringizni ayting aka. 90. 90 ayting. 477 77 84. Bo'ldi aka, telefon qilatdi. Savdosini bersin. Buni yili nechinchi yil aka buni? 2012.
Pro'sta nusxasi boshqachaqda, ha? Shundaymi? Bu ham 12 emasmi bu ham? Yangi versiya. Ha, yangi versiya. Ha, xaladeniklar ishlaydi. Nech puldasi buni? 13200 dollar. Kelishtirsa bo'ladi, 13200 kelsak bo'ladi. Dokumentlari generalni bordi o'zingizda? Aforbot beramiz. Metan gaz, ha? Metan gaz 280 tali. 280 tali metan gaz. Balonlar yangi. Nomeringiz aytin aka. 88. Aha, 88 lik. 897. 0555. 0555. 150 mi aytin? 93 lik. 231. 23-25. 23-25. Bu nomeringizni yozib qo'yamiz, telefon qilasiz aka.